Yangi vodiyda aziz obunachilarga mana bunday boqma buqalar udorlardan topib qo'ydik. Qo'ldan kelganicha sizlarcha xizmatdamiz. 2026-yil 28 avgust sanasida turibdi. Inshaalloh mana bunaqa boqma buqalarni udorlari. Qayerda ism? Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida do'stimiz Akmaljonning mini mol fermalaridan. Bitta like, bitta kommentariyani ham tirskizib qo'ying. Xudo xohlasa sizlar uchun xizmatdamiz. Bo'lmasa to'liq ma'lumotni Akmaljon do'stimizdan olamiz. Bugungi sanamiz 2026-yil, yana bir oy eslatamiz. 28 avgust juma ayyomidamiz. Do'stimiz Akmaljondan to'liq ma'lumot. Do'stim, tuzumisiz? Chacha, va alaykum assalom. Omonmisiz, sog'lashib, dardamaqa. Gapga oldingizmi, chachama? Assalomu alaykum, yangi vodiy obunachilar, yaxshimisizlar? Hammalarga juma muborak. Gap yo'q, do'stim. Olib keldik, oshna ozgina, ozgina. Gap yo'q. Bo'lmasa, qarang, obunachilar kuttirmaymiz. Past bo'yni o'lchaysiz, доставка aytasiz, narxini aytasiz. Ammo narxini 17 million sotasizmi, mana shu mollarda, premiumda 17 million atrofida mollar bo'lsa, 17 million 200 ming kami bor. Ya'ni 18 million berish bo'lsin, kamini qilib beraman emas. Yo'q. Yopishtirib. Bo'laveradimi? Bo'laveradi, xudo xohlasa bugun jumaga ham, bo'shatishga ham. Iloji bor, qo'ldan kelganicha arzon qilib beraman. Gap yo'q. Mashinadan boshlayveraylik. Nechtasini berdi? Ikkovini. Bo'l, bittani o'lchang, bo'y bir xil ekan standart. Mana biri qora, biri eston shved so'raganlar. Mana oyoqlari qarang, polvonligini, oqbosh gibrid variantidan. Biri 12 chiqyapti. Biri 10 plyusga ketaveradi, xudo xohlasa. Ketaveradi, bo'laveradi, tushunmaydi. Orqasini Ikkovini ko'rsatdingiz. Uzoqroq tutaman. Jonivorlar. Xo'p, Gibrid oqbosh. Oqboshni so'raganlar, mana obunachi oq kiprik, oq kiprik, xudo xohlasa chiroyli mollar ekan. Xo'p, qarang. Narxi Narxi eng muhimi narxi. 16 million 200. 17 million emasmi? Yo'q, 17 million emas. 16 million 200 ga Toshkentgacha yetkazib beraman. Vodiy bo'ylab o'tib beraman, shuna. Bellavoshqa Uchanoqdan ketaveradi. Joningiz omon bo'lsin. 16 million 200 mingdan. Obunachilar. Narxlar qulay, biri 10 plyus xudo xohlasa. Tanlab olish ketaveradi, bir joyga kami xayri bor. Xayri bor. Gap yo'q. Keyingilarimizga. Keyingilar. Keyingilar. Shved so'raganlar. Shved полоса si bor buni ham. Bellarida полоса lari bor. Oq tumshuq, oq quloq ekan, ko'ringlar. Biri 16 ga yetdimi? Biri 15 ga orasi. Biri 15. 15 o'rtoq. Nechtasini o'rtoq? Uchtasini bitta qo'yaveramiz. Uchtasini. Bu bir. Birinchisiga obunachilar. Birinchisi. Biri 15. Biri 15, xudo xohlasa. Ikkinchisi oshna. Ikkinchisiga mana obunachilar, ko'ringlar. Shved. Korpuslari yaxshi, mana oq tanlarda полоса lari bor. Tumshuqlarni ko'ring. Oq tumshuq, oq quloq ekan. Xudo xohlasa to'rtta paypog'i bor ekansan, uchta ekan To'rt paypoq. paypog'i. Uch paypoqli. Bu ham 15 o'rtoq. 16 15. 15 dan ketaveradi. Bu Ikkinchisiga mana obunachilar. Ikkinchisi. Buni Uchinchisi. uchinchisiga. Uchinchisi ola. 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 Bola boqding, bola boqding deganda. 17 18 chiqyapti oshna. Yelkani qarang, yelkani kengligiga qarang. Xudo xohlasa bo'yinni qarang. Bo'yi ulanib ketgan ekan o'zi. Xudo xohlasa o'ta ungani kuchli mol ekan. Bu uchinchisiga. Uchinchisi. Narxlari oshna. Hop, qarang. Uchtasi bir joyga bo'lsa, kimdir mana yoqda, anisi yoqda, o'shanda plyus minus bo'lmasin, ha, bizning kanalda plyus bo'lmaydi ekan. Bizda plyus bo'lmaydi. Qani, Sizga dangir gapiring bitta. Bizda ham plyus bo'lmaydi. Qani gapiring, shu uchalasini bo'ladigan qilib aytingchi. 16 million 200 qo'ydim. 17 million 200 dan o'rtoq uchtasi. 17 million 200 dan. Dan Toshkentgacha yetkazib beramiz, vodiy bo'ylab o'tib beramiz. Tanlab olsa. Tanlab olsa shunda olishaveradi. Joningiz omon bo'lsin, obunachilar 17 million 200 mingdan ko'ringlar. Plyusi bo'lmaydi o'rtoq. Nima deyapti? Xudo xohlasa arzon. Arzonidan arzon deydi, xudo xohlasa narxlar o'ta qulay. Pul bo'shatishga oshna xudo xohlasa. Gap yo'q. Sotamiz. Maqsad sotish. Telefon qilsa sotamiz. Ishlar bitadi inshaalloh, ha. Xudo xohlasa. Keyingilar. Ola. Ola. Qornini qara. UZP ham yergan, UZP ham. Gap. Yegan mol hech qachon ziyon qilmaydi, xudo xohlasa. Oyoqlarini qara. Baquvvatini ko'ringlar. Hop, bo'ylari ham 1 17 18 chiqyapti. Bir 15 plyus ekan, ketaveradi. 15 plyus oshna. Ha. Bo'yi 1 2 santi bonus ha obunachilar. Bu ikkinchisi. Deb qo'yamiz ikkovini. Shuga bo'ldi. Shved. Shved mana korpusni ko'ringlar. Yelka holati shu bitta qarshi qo'yib qo'ying do'stlar. Yo'q, Yelkasiga. Men qo'lim mana 15 18 emas, ama 25 qo'lim. Xudo xohlasa. Go'dam sichaligrog'i. Mana полоса lari bor, o'ta chiroyli mol ekan. Oyoq qo'llari istagan tuyoq o'ta chiroyli. Mana ko'ring, uzunligi uzun. Oq nima deydi? Oq. Shu oq quloq. Oq quloq, oq Toza tumshuq. Shved demaymiz, shved variantidan xudo xohlasa effektini beraveradi. Ha, narxi oshna. Muhimi narxda. Obunachilarimiz. Gapiring. 16 200, 17 200. Yangi vodiy obunachilariga Hop. 18 million 200 dan. Nima deyapti, oshna? Toshkentgacha yetkazib boraman, shu narxda vodiy bo'ylab o'tib beraman. Bo'ladi. Yaxshi o'tib beraman. Bitta olsa o'sha narxdan ketaveradi. Ketaveradi, tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi. Plyusi yo'q, oshna. Joningiz omon bo'lsin. 18 million 200 ming so'm, obunachilar nima deyapti? Zo'r. Tanlab olishga xohlaganingiz shveddan, xohlagan oloni. Hop, bitta o'zimiz Oxirisi. Oxirisi. Mana shu mol. Polvon ekan, ha? Polvon. Masalan, oxirida polvon, qara, qara, oyoq qo'llari inshaalloh tonnani ko'taradi. Ko'taradi, o'rtoq, tonnani qara. O'zi kelasi emas, chakana kelar bo'lmasa kerak, a? Nega yana aytaveradi? Nega? Obunachilar, xudo xohlasa mana ko'ringlar. Bu mana endi quyoshda endi ko'rindi ekan, do'stim. Tonlarni ko'ring. Xudo xohlasa mana. Hali buzov. Hali buzov, quyosh yormagan, xudo xohlasa. Ha, tish yormagan. Qara. Korpusi mana, jonivorni baquvvatini qarang. Xudo xohlasa yelka holatlari, oyoq qo'llari xudo xohlasa baquvvat. Bo'ylari ham 120 plyus kelaveradi, xudo xohlasa. 20 plyus, o'rtoq. 120 ga olsin, ha? 20 ga olsin. Do'stim, joningiz omon. Bo'yiga tortishmaydi, xudo Bo'ylarni xohlasa. tortishmaydi. Bo'ldi. Qara. Narxi. Eng muhimi narxda, do'stim, muhimi. Narxi, oshna. 22 desak ham bo'laveradi. Hop, 22 desak ham bo'laveradi. Bizga kelgan narxi bor, xudo xohlasa yengil kelgan, yengil ketadi. Butun. Yengil Hop. ketadi. Yelka Oshna, holati. obunachilarimizni. Hop. 21 millionga Toshkentgacha yetkazib beraman, vodiyga chiroyli o'tib beraman. Ey, joning sog' bo'lsin. Oyoq qo'llarni qarang. Xudo xohlasa, qarang.